Dadasi, gilosli murabbodan yeb keting, juda shirin ekan. Har kuni shu murabboni berasan. Bilasan, yomon ko'rishimni. Ishga ketdim. Yaxshi borib keling. Dadam sizni yomon ko'radilarmi? Unday emas, o'g'lim. Ular bizni juda ham yaxshi ko'radilar. Dadang juda ham yaxshi insonlar. Faqat ba'zan inson ishlarini oilasidan ustunroq deb biladi. Bir kun kelib, buni qadriga yetadilar. Dadasi, gilosli murabbodan yeb keting. Bugun ishga sal kechroq borsangiz bo'ladimi? Ishlarim ko'p, bormasam bo'lmaydi. 5 daqiqa xolos, birga nonushta qilaylik. Sizda muhim gaplarim bor edi. Kelganimdan keyin gaplashamiz. Xo'p? Kecha ham kechki payt degandingiz. Ishdan kelib uxlab qoldingiz. Ozgina vaqt ajrating, iltimos. Bo'ldi, senchi. Bilaman. Siz meni yomon ko'rmaysiz. Faqat menga vaqt ajratishni keyinga qoldiraverasiz. Men esa sizni hech qachon keyinga qoldirmadim. Har tong non ustiga gilosli murabbo surtib sizga uzatishimning sababi murabbo emas edi. Men sizni qo'limdan ushlashingizni, menga qarab kulishingizni, rahmat deyishingizni, bir og'iz iliq so'z aytishingizni kutardim. Seni yo'qotaman deb o'ylamagandim. Juda sog'indim seni. Dada, nonushta qilamizmi? Qilamiz, o'g'lim, qilamiz. Ol o'g'lim, gilosli murabbo. Oyini sevimli nonushtasi edi. Dada, oyimga o'xshamayapmanmi? من حال بلمم سلطان قلبم تو هستی دروازه های دلم را شکستی